Koreyadagi mana Daiso magazinini hozir narxlarini ko'rib chiqamiz. Ish puli qanaqa? Airwrap degani bor ekan, 879 ming won. Daiso bunaqa variantlari. Mana qanaqa ishlatilishlarigacha ko'rsatib qo'ygan. 629 ming, 629 ming. Mana shu mashhurlardan bittasi 599 ming, uch xil rangda. Mana bu yerda mana o'ziga tak ishlatib qo'ysalar ham bo'ladi. Qanaqasi mana mana dazmollari 599 ming, 599 ming. И bu yoqda anaqa katta havoni namlantiruvchisi и tozalovchisi 891 ming ekan. Bunisi 598 ming. И bu yoqda пылесос lari вакуумный, обычный 621 ming, 940 ming, 1 490 ming. И bu насадка lar 799 ming.